Assalomu alaykum aziz muxlis. Putin Ukrainani terakt uyushtirishda aybladi. Rossiya prezidenti Bilamizki, kanalimizda sportga qiziqadigan akalarimiz juda ko'p. Sizlarga ishonchli bo'lgan omad silkasini kommentariyada qoldirdim. Kommentariyadagi silka orqali saytga kiring, ekraningizda ko'rib turgan promokod orqali ro'yxatdan o'tsangiz, sizga va'da qilingan 3 million so'mgacha bonus olishingiz mumkin bo'ladi. 1000 marta eshitgandan ko'ra 1 marta kirib ko'rgan afzal. Saytga o'ting va o'z omadingizni sinab ko'ring. Vladimir Putin Bryansk va Kursk viloyatlarida sodir bo'lgan teraktlar uchun javobgarlikni Ukraina rahbariyatiga yukladi. Qayd etilishicha, Putin temir yo'llar portlashiga aloqador ravishda Ukraina bilan o't ochishni to'xtatish yoki Kiyev bilan sammit o'tkazish zarurligi borasida shubhalarini bildirgan. Bugun katta yo'qotishlar fonida va butun front chizig'i bo'ylab chekinib, Rossiyani qo'rqitishga urinar ekan Kiyev rahbariyati terrorchilik aktlarini uyushtirishga o'tdi degan Rossiya rahbari. Qolaversa, Putin o'rtaga Rossiya bilan sulh tuzish masalasini tashlagan. U hukumat vakillari oldiga bir nechta savollar qo'ygan. Bunday sharoitda qanday qilib yuqori darajadagi uchrashuvlar o'tkazilishi mumkin? Nima haqida gaplashiladi? Kim terrorga tayanganlar bilan muzokara olib boradi? Rossiya prezidentining ta'kidlashicha, hujumlar ataylab tinch aholi, jumladan ayollar va bolalarni nishonga olgan. U bu hujumlarning Istanbuldagi tinchlik muzokaralarining navbatdagi bosqich arafasida amalga oshirilgani va muzokaralar jarayonida izdan chiqarishga qaratilganini aytgan. Putin shuningdek, Bryansk va Kursk viloyatlarida poyezdlar bilan bog'liq favqulodda hodisalarda halok bo'lganlar oilalariga hamdardlik bildirdi. Joriy yilning 31 may kuni Bryansk viloyatida joylashgan Pilsino-Vykochina yo'nalishidagi bir yo'lakli temir yo'l bo'lagida avtomobil ko'prigining ustki qismi qulab tushdi. Oqibatda Klimovo-Moskva yo'nalishida harakatlanayotgan 86-sonli yo'lovchi poyezdining lokomotiv vagonlari relsdan chiqib ketgan. Qolaversa, 7 kishi halok bo'lgan va 70 dan ortiq kishi jarohat olgan.